Bularni o'tgan kuni Koreyadan yuborishgan, menga bugun yetib keldi. Unpacking qilamiz. BB krem, корейский BB krem. Rosa maqtashdi. O'zlari menga terib berdilar mana shu hamma набор larni, yuzimdagi muammolarimni aytganimda, wow, bunaqa BB chiroyli krem ko'rmaganman. Ochilishini, wow, bunaqa ochilar ekan. Bunaqa. Yo, hozir ochib ishlatib ko'rish niyatim yo'q, chunki qo'limda qolib ketadi izi. Keyingisi. Bu nima ekan? Ko'rintirmasdan ochaman. Hop, keyin ko'raman. Mana bu narsani qaranglar. Wow! Celimax набор, ichida nimalar bor? Voy, ochgim kelmayapti. Ochmayman. Hop, keyingi paket. Bu nima ekan? Bu Prebiotic Skin Barrier Gentle Cleanser. Bu cleanser ekan. Bu ham to'g'ri Koreyadan keldi. Mana bu nima ekan? Nima deb o'ylaysizlar? Meltike. Hop. Wow, idishini qaranglar. Uni ochilishini. Losyon, premium body lotion. Wow, шикарно. Hozir yana ko'ramiz nimalar bor. Hop, bu shampun bo'lsa kerak. Bu ham manimcha anaqa, bu ham losyon bo'lsa kerak, bilmadim. Bu ham badanga bo'lishi kerak. Hop, bu nima ekan? Bu nose strip cleansing. A, bu qanaqadir pachiga o'xshayapti. Aha. Вот burunni tozalash uchun ekan bu. Amba ustidagi пора sini olish uchun ekan. Voy, ishonasizlarmi, mana shu opam shunaqa menga mehribonlar. Ссылка larimni qoldiraman. O'zlari sizlarga konsultatsiya o'tib, kosmetikadan, kosmetologiyadan yuzinglardagi muammoga qarab, o'zlari bilib yuboradilar. Hamma narsani yuboradilar. Yuzga kremdan, sochga уход dan Koreyada nima sotsa, hamma narsani yuboradilar, даже интимный atirlargacha. Nima kerak, mana shunaqa narsa kerak desanglar bo'ldi. Ayniqsa yoqadigan taraflari, muammolarni o'zlari hozir o'qiyaptilar, kosmetologiyada o'qiyaptilar и shunga qarab o'zlari yuboradilar. Juda mehribonlar, anu pul ekan sotib yubormaydilar, yuzingizga mo'ljallab yuboradi narsalarni. Mana bunaqa muammolar bor dedim, mani sochimda mana bunaqa muammo bor dedim, tanamda bunaqa muammo bor, qichishyapti badanim yuvinib chiqqanimdan keyin desam, mana qaranglar, nimalar yuborganlar. Mana shampun там, yana yetmaganiga mana bunaqa filtr yuboribdilar, корейский filtr. Yo, bilmayman, bular o'zi mani topdilar, lekin man ularni topdim. Filtrni qaranglar, mana filtr. Вообще borku, bunaqa mehribonchilik, bilmayman. Beginalarga, voy, просто hozir qo'yaman bularni hammasini и judayam hozir xursandman. Keyin mana buni bor ochamiz birga.